Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, Dilmurod uy bozor muxlislari. Bugungi manzil Farg'ona shahar, Oqarg'i mahallasi, Lisno shkolani oldida, tevarog'ida 4 sotik 5 xona uyimiz sotilyapti. Uyda holati yaxshi, shirin bo'lib, shinam bo'lib turibdi-da. Qaysidir baxtli insonni kutib turibdi-da. Hurmatli mijozlarimiz, agar sizlarga shunaqa uylar zarur bo'lsa, uyni ko'ring, lakta bo'lsa olib qo'yasizmi deyman-da. Omonboy aka. Uyda holati yaxshi. Robotdan kirasiz, o'ng tomonda manga o'ng sizga chap bo'ladi. Oshxona, mehmonxona. Bu tomonda 3 xona uy bor, bu tomonda oshxona, hammom, hojatxonasi bor. Endi bu огород, зеленый zona. Uyimiz полный trametin qilingan, tunkafon qilgan, tepasi o'zimizni shiperlardan biri. Свет, suv, gaz ham вообще muammo yo'q. Hurmatli mijozlar, uyda bitta ko'rsataman. Yo'qsa, lakta bosib, obuna olib qo'yib, sekin kelaverasizda. Biz hamisha xizmatdamiz. Pastga nomer qo'yaman. Barakaga. Telefon qilasiz. Dilbarjon, qayerdasiz uka? Hashatdaman. Uyda bitta ko'ramiz deysiz. Kelamiz, olib kelamiz, o'zingiz ko'rib, baraka qilaverasiz yengil. Darvozaxonadan kirasiz, qarang. Kirganda pastga. Rovda yaxshi. Полный traventin qilingan uyimiz. Teva tunkafon qilingan. Romlar akva qilingan. Bir boshda ish boshlaymiz. Bismillah deb sekin ichkariga kiramiz. Romi akva rom qilingan ekan. Bismillah. Xudo xohlasa, bunisi mehmonxona. Holati yaxshi. Taylaminat pol, devor oboy, teva gipsagordan qilich bo'lib turibdi. Ha? Mehmon keladi, sarazi chapga kiradi, mana shu yerda bemalol kuzab sekin uyga uchaveradida sekin, yengil. Xo'p, endi oshxona. Holati yaxshi. Qarang. Laminat pol, devor oboy, gaz plita eng zo'ridan. Rakinamiz bor. Teva dekor plyus ekan. Oshxona. Xo'p, mehmonxona, oshxona. Bu tomonga kiramiz. Rom akva tashqari qaragan. Eshikdan kirdik, mana katta terrasa yoki veranda. O'tirish zonasi. Teva holati yaxshi. Konditsioner bor. Mana holati juda ham yaxshi. Xona, xona va xona. Bunga kiramiz. Oh, madan bitta mehmonxona ekan, birodarlarimiz, holati yaxshi. Mehmonxona ikkita ekan. Uyda holati shikalat. Hammaga shunday uylar nasib qilsin, u qolsa bizga ham. Ha, uyda qarang. Вообще shikalat bo'lib turibdi. Zo'r. Devorlari zo'r, tevalari zo'r. Stollarga gap yo'q. Yotoqxona. Holati yaxshi, juda zo'r. Санузел, душевой, раковина, унитаз, кир mashina, areston bor. Xo'p, bu tomonda ham xonachalar bor ekan. Kiramiz. Romlar akva tramindan qilingan. Endi ham bitta hammomga joyimiz bor ekan. Bag'i musulmoncha hojatxona. Va o'choq qozonga joyimiz bor. Zelen zonaga joyimiz bor. Farg'ona shahri Oqarg'ida bo'lyapti. Lisnoshkalardan o'tganda mahallaning ichida 4 sotik 5 xona uy sotilyapti. Narxini 90 ming dollar deyapti. Oz-moz kami bor. Pastga nomer qo'yaman, baraka. Telefon qilasiz, kelasiz, baraka qilib uyni sindirib olamiz.